Assalomu alaykum, kanalimizning ashaddiy obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi akalar, ukalar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Xudo xohlasa bugun 2025-yil 15-dekabr hafta kuniga dushanba. Xudo xohlasa biz video съёмка larimizni Namangan viloyati Tepaqo'rg'on qishlog'ida olib bormoqdamiz. Xudo xohlasa bugunga mana bunday yaxshi bo'g'a sovliqlardan kelgan ekan. Diyorbek do'stimiz xonadonidamiz. Xudo xohlasa bularni ma'lumotini yetkazib, narxini chiroyli kelishtirib sizlarga yoritib beramiz. Xudo xohlasa video boshidan laykni bosib, kanalga obuna bo'lib, подписка bosib, o'zlaringni fikrlaringni bildirib turasizlar. Xudo xohlasa kanalimiz yangi, qo'llab-quvvatlab borasizlar. Xudo xohlasa mana shu bolam bilan narxni kelishtirib beramiz. Bahramjon, Diyorbek, tuzumsiz, charchamay. Yaxshimi? Xudo xohlasa qo'ylar zo'ri keldi. Xudo Zo'rlarni olib xohlasa kelgansiz. Kanalimga yangi obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa yaxshi yaxshi narsalar chiqadi. Narx Xudo chiroyli xohlasa. qilib berasiz, xudo Narxi ham xohlasa. yo'lda bo'ladi. Yo'lda bo'ladi. Xudo xohlasa qo'yimiz o'zi ko'p emas, bir 15 tag'i bag'da bor. Necha partiya qo'yib 15 ta bor. Ikki chiqamiz? partiya. Ikki partiya ma'noli video qilamiz, xudo Ma'noli, xohlasa. Ozgina sozgina, Xudo xohlasa yo'lida qilib beraman. Yo'lda qilib berasiz. Bo'g'oz bo'lar mana. Mana Yosh akalar, qo'ylar. xudo xohlasa qonilari ham o'zi tashlab qolibdi. Qonlar tashlab, bo'g'oz qo'ylar Akalar, hammasi. Tug'ishi yaqin. Ko'p kutmayman degan obunachilarimizga mana bunaqa variantlardan kelgan ekan. Xudo xohlasa birinchi partiyamizga soni nechta, Diyorbek? 7 bosh. 7 bosh bitta obunachimizga xudo xohlasa olib qo'ysalaring, tug'sa 14 ta bo'ladi. Xudo xohlasa buni egizakchiga ham o'xshayapti-ya, xudo xohlasa. Qonni katta. Alloh bersa, ikkita emasda lekin. Hozir ikkita tug'ib bersa akalar, qaranglar qonini. Xudo xohlasa egizak bo'lsa zo'r qo'ylarni bo'ladi. Sifatiga bittadan laykni bosib turamiz akalar, bular qaranglar. Hop, 7 dona ya birinchi partiyamizga. Ha, birinchi partiyamizga 7 dona. Diyorbek, bular qachon yetib keldi? Bular bir 2 kun bo'ldi kelganiga mana. 2 kun bo'ldi kelganiga, yeb ichishlari sinovdan o'tgan, xudo xohlasa. Hop, o'zlari ham uyga borib bir hafta sinab olishaveradi. Ha, bir hafta sinov muddat. Mana akalar, xudo xohlasa qo'ylarni ideal darajada holati. Yosh oyliklarni qanchaga beramiz bular, Diyorbek? Yosh oylik bular, Bahramjon, ikki tishdan. Ikki tishdan. 6 tishgacha. Bitta Mana 8 tishi bor. Bitta sakkiz tishi bor, Ha, qolgani qolgani to'rt. ikkinchi, uchinchi qoringa bo'g'oz ekan shunaqa. akalar. Xudo Ikkinchi, xohlasa uchinchi qoringa. Hammasi yosh variantlardan bitta sakkiz tishi bor ekan. Bo'ylari nechaga beramiz buni, Diyorbek? Bo'ylari 80 80 80 plyusga olishaversin. Qo'ydi, qaranglar aka. 80 plyusga olaverasizlar, obunachilar. Ha, 80. Ha, Baland 80. 85 chiqsa kerak. Balanti 80 85 ga olishaversin, quyuq suyuq 80 ga. Quyug'i suyug'i 80 ga olaverasizlar, 80 ga 80 plyusga. Xudo xohlasa birorta osilgan dumbasi yo'q, hammasi kelishgan variantdagi qo'ylar. Narxi Diyorbek, variantlarida. Bularda narxini qancha qilib berasiz, Diyorbek? Narxi, Bahramjon. Kanal yangi, narxni chiroyli qilib obunachilarimizga. Mayda chudasi yo'q buni, Bahramjon, buni 7 dan tepa chiqyapti. LB kanalda ko'rsin. Hop, 7 dan tepa chiqyapti. Bular narxini bir joyga olsa 6 million 700 dan qilib beraveraman. 6 million 700 dan 6 qilib million berasiz, 700 dan qilib beraman. Lekin o'tib berasiz. Obunachilar bitta qo'yni ko'rib olinglar, keyin O'tib beraveramiz. Xohlasa chiroyli qilib narxini kelishtirib, mana akalar, yelinni qaranglar, tashlab qo'ygan. Xudo xohlasa uzog'i bir oyda, 1,5 oy, 2 oyga cho'zilib ketib qolishi mumkin. Tug'adi akalar. Yangi yil degan, Yangi yangi yildan yil. o'tadi, shunaqa. Yangi yilgacha tug'adiganlari ham bor orasida akalar, mana. Bahramjon, ikkitasi. Ikkitasi Qolganlari kechki. yaqin mana, Yelinini ko'rib, bilini yozib, qorinlari. Yuzlariga bir e'tibor berib qo'yamiz. Diyorbek, bu narxini qancha kelishtirib berasiz? Kanal yangi. Bahramjon, 100 ming o'tib beraman. O'zingizga yarashadigan qilib o'ting, Qo'lni Diyorbek. bering o'tmana. 200 o'tib beraman, bo'ladimi? Ya, yana o'tib Qanchadan bo'ladi o'shanda? beraman. 6,5 dan. 6,5 dan yana o'tib o'tib berasiz. o'tib. Yana o'tib bering. Mayda chudasi yo'q bo'ldi. 200 da yana o'taman. 60 ta oldim. Barakasini bersin akalar. Arzon bo'ldi, chiqing 6 beraman, million 6 million. 300 ming so'mdan xudo xohlasa доставка lari qaygacha? Samarqandgacha qilib beraman. Доставка lari Samarqandgacha, Oldin aloqaga desa Buxoroga qilib beraman 6 million 300. Buxorogacha ham ketaveradi. Ketaveradi. Oldin desa, hammasini oldin Kanal desa. yangi, xudo xohlasa qo'llab-quvvatlab turibsiz, laykni bosib, obuna bo'lib turibsiz, yana o'tib beraveraman. Подписка tashlab turasizlar, yana o'tib berib, kelishtirib Oldin berasiz. bo'lsa yana o'tib beraman. Yana o'tib berasiz. O'tib Gap beraman. yo'q, Diyorbek. Xudo xohlasa telefon qilgan obunachimizni ishini Qo'ylar bitirasiz. arzon. 6 million 300 ming so'mdan yosh variantlari xudo xohlasa kelishilgan holatda доставка larni ham LP kanal chiroyli qilib. Boshqa kanaldan 7 million. Boshqa kanallardan ham ko'rib, bilib olaverasizlar akalar. Tepasiga kelib ko'rib olsalar ham bo'laveradi. Lakasasigacha tashlab beriladi. 300 dan, Bahramjon, o'ta arzon bo'ldi. 300 ming so'mdan arzon To'soqqa bo'ldi, chiqib xudo bergan yo'q. Rangi boshlariga bir e'tibor berib Alohida qo'ysin. chiqsa olsin, Buxoroga yetkazib beraman. Tanlab Hammasini olsa. Tanlab olaman deyishsa-chi? Tanlab olaman desa, Bahramjon, 6 million 600 dan tanlab olishaversin. Plyuslari bor, plyus minusi, xudo xohlasa. Birinchi O'zim tanlab bersam, bir ikkita, uchta bo'lsa, 6 million 100dan tanlab beraman. 6 million 100dan ham qo'y chiqadi 6dan ham ichidan. Tanlab beraman. 6 million so'mdan ham qo'y chiqadi ichidan. Ikkita emas, uchta ham tanlab beraman. Uchta 6 million so'mdan ham qo'y chiqar ekan, akalar. Olsin. Xudo xohlasa bugun maza qilsin. Aloqaga chiqaverasizlar. Bizda ikkinchi partiyamiz bor a? Ikkinchi partiyaga bor, mana so'takilar bor, bo'g'oz qo'y. Narxi arzonlardan chiqarib Narxi berasiz. O'ta arzonlardan. Xudo xohlasa, biz ikkinchi partiyamizga o'taveramiz, obunachilar. Akalar, xudo xohlasa, ikkinchi partiyamizga ham mana chiroyli variantlardan bu chiqarishni iloji bo'lmadi. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar. Bularni ham pashti bir xil, akalar, buni oq qo'ydi sifatiga bittadan e'tibor berib qolsizlar, dumbasini qaranglar, aka, buni ham kichkina qo'ymas ekan. Hammasi chiroyli variantlar. Yosh oyliklari qanaqa bular, Diyorbek? Bahramjon, ikki tishdan sakkiz tishgacha bu ham. Ikki tishdan Mana shu sakkiz ikki tish. tishgacha bor. Bunisi ikki tish ekan a? Nariga olti tish, nariga ham olti tish. Yo'q, to'rt tishdan olti tishga To'rt o'tyapti. tishmi? Bu sakkiz tish. Aka, mana shu Bu to'rt sakkiz tish ekan tish. Qo'yni qaranglar, badani semiz ekan a shu. Badani ham yaxshi Hammasi qo'y. bo'g'oz bo'ladi xohlasa. Bo'g'oz bular ham, Bahramjon. Просто Akalar? kechikroq. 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 Hop, bular qachon yetib kelgan? Sinov muddatidan o'tganmi yeb ichishlari? Bo'ldi yetib kelganiga. Xudo xohlasa, bo'ylarini nechiga berib beramiz buni? Bo'lyapti. Bularni ham 80 ga olish. 80 ga olaverasizlar. Xudo xohlasa, narigindan yirikroq ekan bu qo'y, aka. Ko'rib turibsizlar, xudo xohlasa. Narxi lekin ulardan o'ta arzon qilib beraman. Narxini qulay qilib berasiz, xudo xohlasa. Narxini bor, Bahramjon, bir joyga olsin, mayda uchasi yo'q. 5 million 800 dan qo'yib beraman. 5 million 800 dan qo'yib beraverasiz. Оптом iga olaman deyishsa, to'talasini. 5 million 800 ming. Diyorbek, Xo'p. Yana o'tib beraymi? o'tib berasiz-da, endi o'tib kanalimiz yangi-yu. 100 dan bo'ladimi o'tib? O'taronchi men bo'ldi degunimcha 200 dan o'tib beraman. 200 ming so'mdan. 200 mingdan o'tib beraman. Olsin. 56 dan bo'ladimi? 5 million 600 dan, xudo xohlasa, mol qo'ydi sifatiga bitta baho berib qo'yasizlar, akalar. Sarig'idan boqaman degan obunachilarimizga hamma variantidan bor ko'ramiz, aka. Buni yana ham kelishtirib bering, bitta chiroyli qilib o'tib bering. 56 emas, laqta qilmaydi. 5,5 dan ketdi. Tekis 5,5 dan Bo'ladimi? Yana ketaveradi. o'taymi? Himmatingizda endi obunachilar. Yana 100 dan olsin mana. Barakasini bersin, 5 million 400 ming so'mdan otangga rahmat deb, xudo xohlasa, laykni bosib, поддержка qilib turasizlar. Mana shu bolaga rahmatini aytib, u qulog'ini qaranglar, akalar. Bahramjon, Xolos, men 20 chiqar ekan a? Mashq qo'ylar ham qimmat desa, yana o'tib beraman. Qimmat deyishsa, yana o'tib berasiz. Qimmat desa, yana o'tib beraman. Gap yo'q. Доставка larni qayergacha qilib berasiz? Доставка Toshkentgacha bu. Toshkentgacha. Oldin Samarqandgacha qilib beraman. Hammasini olsalang, Samarqandgacha tanlab olishsachi? Tanlab olsa, 6 million yoqqan tanlab olsa. 6 million. 6 million emas, 58 dan tanlab olish. Uni ham xayrini qilib berasiz, telefon qilishsa, telefonda. Telefon 6 million qilib 8, 5 million 800. Qo'y olaman degan odam telefon olsin. Menga ham to'g'risi gapda bekorchi odam ham juda ko'p. Ya'ni olaman degan odam bo'lsa, aytilgan ham chiroyli qilib o'tib beraman. Xohlasa, kelishtirib, ishlaringni bitirib beradi. Telefon qilib, Bahramjon, misol hozir mana bugun san 15 bo'lsa, yangilangan olmoqchi edim deydigan odam telefon qilmasin, bezovta qilib. Реально oladigan odam telefon qilsa, narxini chiroyli qilib o'tib beraman. Xudo xohlasa, barakasini bersin, akalar. 5 million 400 dan ketaveradi bir joyga. Ketaveradi, 5 million 400 dan aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, bu so'nggi partiyalarimizda kanalimiz yangi, laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Mana shu bola yana qo'ylarni olib kelib, arzon narxda Kanalimiz chiqarib beradi. yangi, obuna bo'lgan odamga men obuna bo'ldim deb ko'rsatib qo'ysa, yana o'tib beraman narxini. Yana o'tib beraverasiz, Ha, yana xudo o'tib xohlasa. beraman. Yaxshi qo'ylar chiqarib turaman, xudo xohlasa. Akalar, kanalimiz yangi, поддержка da bo'lib turasizlar. Xudo xohlasa, chiroyli video съёмка lar sizlarga taqdim etishda davom etamiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.